1 noyabrdan O'zbekistonda qimmatbaho navlardagi daraxtlarning kesilishiga nisbatan joriy etilgan moratoriy kuchga kirdi. Ushbu moratoriy 2019 yilning 1 noyabridan 2020 yilning 31 dekabrigacha kuchda bo'ladi. Moratoriyning amal qilish davrida vakolatli davlat organlariga daraxtlarni kesish uchun ruxsatnoma berish taqiqlanadi. So'nggi yillarda O'zbekistonda daraxtlarning ayovsiz kesib tashlanishi to'g'risidagi tashvishli xabarlar bot-bot chiqmoqda. Xo'sh, ushbu moratoriyning mamlakatning atrof muhiti himoyasidagi ahamiyati qay darajada yuqori? Nafaqat Toshkent, respublika bo'yicha juda ham ko'plab viloyatlarda, tumanlarda, shaharlarda daraxtlar kesib ketilgan. O'rta Osiyo hududi uchun ayniqsa bizda Orol muammosi mavjud va bu Orol muammosi bor mamlakat, ya'ni davlat uchun daraxtlar kesilishi yana bir muammoni kattalashtirib boradi. Chunki o'zingiz bilasiz, aholi 33 milliondan oshib 34 millionga yetib qoldik. Ham undan tashqari quruqlik O'rta Osiyoda, ya'ni nam iqlim sharoiti emas bizda. Qatanki daraxtlarni ko'paytirish kerak. Agar bu daraxtlarni kesib ketiladigan bo'lsa, oxir oqibat nima narsaga olib kelishini endi hech kimga sir emas. Lekin endi u daraxtni kesib ketilgandan keyin uniga yana boshqa ekish kerak. Bunaqa narsa kuzatilmayapti-da. Shuning uchun bu moratoriy ayni muddao bo'ldi, chunki daraxtlarni noqonuniy kesish bo'yicha shu umuman to'xtatiladi bu narsa, lekin hozircha 1 yilga ekan. Men sababini surishtirganimda, ya'ni bu 1 noyabr 2019 yil kuchga kiradigan bo'lsa, 2020 yil dekabr oyiga qadar deydi. İşte, nima uchun bunaqa qisqa muddat desak, bu yerda bir qonunda ayrim bir kamchiliklar bo'lishi mumkin. Boshqa shu, ya'ni ish mobaynida shu moratoriy joriy etilgandan so'nggina bu chiqib keladi. Ya'ni qanaqa kamchiliklar bor. U narsani yana uzaytirish mumkin moratoriyni. Davlat ekologiya qo'mitasi jarima to'latiradigan bo'lsa, u jarimani to'lab qutulib ketadi, lekin o'xshay kesgan daraxtni orqasidan yoki yana boshqa daraxtni orqasidan u jarimani pulini balki 2 hissa chiqarib olar, 3 hissa chiqarib olar. Lekin moratoriyda aynan taqiqlash. Ya'ni jarima qanchalik bo'ladi, lekin taqiqlanadi bu narsa, hech qanaqasi kesib bo'lmaydi. Moratoriy imzolanishiga, ya'ni narsaki jamoatchilikni katta bir mehnati singdi desa bo'ladi, chunki o'sha daraxt kesilayotgan ayni vaqtda videoga, tasvirga yoki foto tasvirga olib ijtimoiy tarmoqlarda, xususan shu Facebook ijtimoiy tarmoqlariga qo'yildi, efirli qilindi, ya'ni xalq, aholi bu narsaga jim qarab turmayapti. Demak, ekologik madaniyati bor. Ongi bor. Lekin ayrim o'zini cho'nchagini o'ylaydiganlar, o'zini faqat moddiy manfaatini o'ylaydiganlar bu narsani tushunmayapti. Это сохранит наш город зелёным. Ташкент всегда был самым зелёным городом. Но у нас была система ирригации. То есть наши реки наполнялись водой. А сейчас вот сделали прекрасный бульвар. Но какую-то систему нарушили, в нашу сторону вода не идёт. И все вот эти деревья, которые вдоль улицы, например, Чемкинской, они без полива. Сколько они простоят? Они, конечно, большие, может, глубоко уже на корне, я не знаю. Так что деревья беречь надо, мы же без них куда? Я за то, чтобы наш город был зеленым, цветущим, так как у нас условия наши жаркого климата требуют того, чтобы у нас было больше зелени, больше было растительности. И я, конечно, за то, чтобы сажали деревья, но не вырубали. А примером может быть даже тот сквер, который у нас находится. Я, например, с болью проезжаю в сердце, хоть прошло столько лет. Но это, во-первых, молодость. Это, во-вторых, столько, сколько мы видели там студентов и всех остальных, это просто даже рассказать нельзя. Там просто был оазис. Что такое оазис? Это наши деревья, это наша вода, которые просто мы должны сажать, но не вырубать. Я за то, чтобы все-таки люди остановились, подумали о будущем наших детей, внуков, и чтобы наш край процветал, но никак не погибал.